Assalomu alaykum. Hammangiz yangilaringiz bilan kirib kelayotgan 2020-yil bilan mana Ovat rayon hokimiyatining oldida ancha o'zgarishlar bo'ldi. Xo'sh, mana shu narsalarga ko'rsatish uchun chet eldagi yurtdoshlar uchun xo'sh, yangiliklar ancha zo'r. Mana gazon, ya'ni chimloq o'tqizildi, fontanlar. Zo'rmisan, ishlar yaxshimi? Xo'sh. Kafe, plitka, burchatka hamma yoq qo'yildi. Hamida fontan. Hokimiyatga kelganlar uchun yoki dam oluvchilar uchun besedkalar. Letni. Hamma ukrashenlar bor. Svetchiniklar zo'r, hammasi yonib o'chadi. Qor bobolar ham, qor qizlar ham, hammasi kechqurun juda chiroyli bo'ladi. Ko'rgandirsizlar, YouTube'ga yuklangan. Archamiz 20 metr, ustida O'zbekiston gerbi. 2020-yil, mana ko'ryapsizda, yangi yilingiz bilan. Fontan biz yopilgan zimni sezon, lekin svetchiniklar qo'yildi. Kechqurun o'zi chiroyli bo'ladi. Gold burger ochildi, mana ko'rib turibsizlar. I bu yoqdan ham gold burger. Projektorlar hamma yoq juda zo'r bo'ladi, chiroyli. Kelib bo'ldi sovuq qishimiz. Hademayin bahor ham kelar. Siz vatandosh yaqin kishimiz, musofirdan qayting akalar. Og'rinmasdan sog'inch zahridan qayta qoling qorlar bag'ridan. Kechmang Navruz to'ylar bag'ridan. Olotimga qayting akalar. Keling endi uylarni quring, yangi uyda to'ylarni qiling. Meni xizmatda ayting, buyuring. Rossiyadan qayting akalar. Ko'p kuttirmay ota-onangiz, yo'lingizga mushtoq bolangiz, opa-singil, sizning lolangiz. Olotimga qayting opalar. Qo'li qadoq musofirlarim, qalbi toza so'zi chinlarim, sizga bormas axir she'rlarim, Rossiyadan qayting akalar. Xurshid ne'mat tilab zafarni, haqqingizda yozdi shularni. Yurtga boshlang endi safarni, musofirdan qayting akalar. Qishlog'imiz huvillab qoldi, Rossiyadan qayting akalar. Do'stu yaqin sog'inib qoldi, Olotimga qayting aka, aka opalar, opalar. Buxoro Olot kanali uchun maxsus Xurshid Ne'matov ijro etdi. Alijon Muzaffarov. Yangi yilingiz bilan.